Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli kanaldoshlar. Foyda qilamiz kanaliga xush kelibsizlar. Do'stlar, bugungi galdagi videoroligimizda sizlarga yana internetda sarmoyasiz pul ishlash mumkin bo'lgan ajoyib bir sayt bilan sizlarni qisqacha tanishtirib o'taman do'stlar. Ushbu sayt qanaqa sayt ekanligini bilmaydiganlar uchun do'stlar, ushbu saytimizda biz turli xildagi reklamalar ko'rib, zadaniyalar bajarib, layklar bosib, podpisatsiyalar bo'lib, sarmoyasiz pul ishlashimiz mumkin bo'lgan ajoyib bir sayt bilan sizlarni qisqacha tanishtirib o'taman. Sayt manzili albatta video ostida bo'ladi do'stlar. Xohlovchilar bo'lsa kirib, ro'yxatdan o'tib, sarmoyasiz ishlashlari mumkin do'stlar. Bu narsa bizdan hech qanaqa qiyinchilik talab qilmaydi do'stlar. Faqatgina o'zimizda xohish, istak bo'lsa bas. Ushbu saytimiz do'stlar Trask Fond sayti bo'lib, aytib o'tganimdek, biz ushbu joyda mana misol uchun VKontakt prosmotr zapislar ko'rishimiz mumkin, video zapislar, keyin reportlar yozamiz. Одноклассникида, Рутубида, Ютубда, мисол учун, видеолар көрөмүз, лайклар басамыз. Кейин каналларга подписация болуп, сармоясыз пул ишлашыбыз мүмкүн болгон ажайып бир сайттыр, достор. Ушбу сайттан пул ишлашыбыз үчүн биринчи навбатта, достор, ушбу сайттан ройхаттан өтүшүбүз керек болот ва бунун үчүн албатта биз ВКонтакт иҗтимаий тармагыбыз аркылуу ушбу сайттан ройхаттан өтөмүз. Мана бу жердеги YT через ВКонтакт жазууга бир мартаба басабыз ва ушбу сайттан ройхаттан өтөмүз. Ro'yxatdan o'tib, bizni toppadan to'g'ri o'z ish kabinetimizga olib kiradi do'stlar. Keyin mana bu yerda ko'rishlaringiz mumkin do'stlar. VKontakt, Одноклассники, YouTube'da, keyin zadaniyalar bajarib, surfinglar ko'rib, sarmoyasiz pul ishlashimiz mumkin bo'ladi do'stlar. Zadaniyalarni bajarish uchun misol uchun mana bu yerda поставьте лайк, ya'ni лайк bosishimiz kerak bo'ladi. Выполнить задание ustiga bir marta bosamiz va bizni VKontakt ijtimoiy tarmoq orqaga o'tkazadi hozir. Va mana bu yerdagi postga layk bosishimiz kerak bo'ladi. Laykni bosamiz, orqaga qaytamiz. Mana do'stlar, bizga pul taqdim etildi. Xuddi mana shunaqa qilib do'stlar, ushbu joydan sarmoyasiz ishlashimiz mumkin bo'ladi. Ikkinchi zadaniyani bajarish uchun ham misol uchun mana выполнить задание ustiga yana bir marta bosamiz. Va yana bizni VKontaktga o'tkazadi. Mana laykni bosamiz. Orqaga qaytamiz. Mana do'stlar, bizga yana pul taqdim etildi do'stlar. Bu narsa bizdan hech qanaqa qiyinchilik talab qilmaydi do'stlar. Keyingi bo'lim do'stlar, mana bu yerda VKontakt bo'limiga kiramiz. Xuddi mana shunaqa bu yerda mana. Выполнить задание ustiga bir marta bosamiz. Va layk bosib, orqaga qaytamiz. Mana do'stlar, bizga yana pul taqdim etildi. Xuddi mana shunaqa qilib, VKontakt ijtimoiy tarmog'idan mana shu joydan do'stlar, yaxshigina daromad olishimiz mumkin bo'ladi. Ikkinchi bo'lim Одноклассники bo'limiga kiramiz va mana bu yerda prosmotr video zapis, ya'ni biz bu yerda video zapisni 30 sekund tomosha qilishimiz kerak bo'ladi. Выполнить задание ustiga yana bir qayta bosamiz va bizni Одноклассник tarmog'idagi video zapisga o'tkazadi. 30 sekund ko'rishimiz kerak bo'ladi ushbu video zapisni. Va mana do'stlar, video zapisni ko'rib bo'ldik. Endi orqaga qaytamiz. Mana do'stlar, bizga pul taqdim etildi. Mana shu joydan ham sarmoyasiz yaxshigina pul ishlab olishimiz mumkin bo'ladi. Keyingi bo'lim YouTube prosmotr bo'limi do'stlar. Mana bu yerda yozilgan hammasi za выполнение этого задания вы получаете. Mana prosmotr video zapis, video zapisni tomosha qilish uchun do'stlar, выполнить задание ustiga bir marta bosamiz va ushbu 30 sekund tomosha qilishimiz kerak bo'ladi do'stlar.
после введения выходной недели. Друзья, это не каникулы, не пикник. Это жесткие ограничительные меры. Россия уходит на карантин. Mana shunaqa qilib do'stlar, ushbu joydan ham turli xildagi videoroliklarni ko'rib, sarmoyasiz pul ishlashimiz mumkin bo'ladi. Keyingi bo'lim do'stlar, zadaniya bo'limi. Zadaniya bo'limida mana o'qib chiqib, zadaniyalarni bajarishga kirishimiz mumkin. Mana bu yerda выступить группа, ya'ni guruhga a'zo bo'lishimiz kerak bo'lar ekan. Выполнить задание ustiga bir marta bosamiz. Keyin mana bu yerda yozilgan mana shu yerdagi hammasini o'qib chiqib, bemalol bajarishimiz mumkin bo'ladi do'stlar. Zadaniyalar ham anchagina do'stlar, mana bu yerda ko'rib turganingizdek, narxlari ham yaxshigina, mana shu joydan sarmoyasiz yaxshigina ham daromad olishimiz mumkin bo'ladi do'stlar. Keyingi bo'lim yana do'stlar, bu yerda surfing bo'limi. Biz bu yerda avto surfing ko'rishimiz kerak bo'ladi. Mana bu yerda Topitka выполнение yozuviga bir marta bosamiz va bizni surfing ko'rish bo'limiga o'tkazadi do'stlar. Mana shu joyda turli xildagi reklamalarni ko'rib, sarmoyasiz daromad olishimiz mumkin do'stlar. Mana do'stlar, bitta reklamani ko'rib bo'ldik, ikkinchi reklama ketyapti. Bu yerda surfing, avto surfing, ya'ni avtomatik tarzda surfinglar ko'rsatib, o'zi ko'rsatishda davom etib ketaveradi do'stlar. Mana shunaqa qilib, turli xildagi reklamalarni ko'rib sarmoyasiz yaxshigina pul ishlashimiz mumkin do'stlar. Ushbu saytimiz 2019-yilda ochilgan va yaxshigina to'lab kelayotgan saytlardan biri. Ushbu saytda yana do'stlar, referalni programma ham bor. Referalni programmani o'zingizni referalni ssilkangizni topishingiz uchun mana bu yerdagi приглашай друзья ustiga bir marta bosamiz va mana shu joydan o'z referalni ssilkamizni topishimiz mumkin bo'ladi. Saytga do'stlarimizni taklif qilib, ularning daromadidan do'stlar 10% dan daromad olishimiz mumkin bo'ladi. Agar bizning chaqirgan do'stimiz ushbu saytga reklama qo'yish uchun hisobini to'ldirsa, mana bu yerda yozilgan каждый пополнение баланс, ya'ni har bir hisobini to'ldirgan vaqtda bizga 10% dan taqdim etiladi. Zadaniyalarni bajarib pul ishlagan vaqtda esa do'stlar bizga 5% dan daromad keltiradi. Ya'ni 5% saytga chaqirgan do'stimiz ushbu saytdan 100 rubl ishlasa do'stlar bizga 5 rubl taqdim etiladi. Bu ham sarmoyasiz pul ishlash mumkin bo'lgan bir bo'limlardan biridir do'stlar. Ushbu saytimiz 100% to'laydi. Saytni barchangizga tavsiya qilaman do'stlar. Sayt haqida o'zingizni qiziqtirgan savollaringiz bo'lsa, kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldirishingiz mumkin. Sayt manzili albatta video ostida bo'ladi do'stlar. Shuning bilan qisqacha videoroligimiz nihoyasiga yetdi do'stlar. Galdagi videoroliklarda ko'rishguncha joningiz sog' bo'lsin, boringizga shukr. Katta rahmat do'stlar. Bizni kuzatishda davom eting.